Hürmetlik Uygurlarning lideri Rabia Ana ve barlıq təşkilat rəhbərləri ve barlıq siyasetçilerge men bir xalq buluş süpütüm bile sizlerge bu yazmamni anlatmakçı. Biz 70 yılının yaqıda Xitay təcavüzçileri tərəfindən qılınğan qırğınçılıq, xorluq ve kəmsizliklərinin həmmisi Şərqi Türkistan deb xata atalğan bu namның səbəbindən bolğanlığını oylab baxdıqmı? Biz nima üçün Uyg'urlarga mustaqillik deb dunyoga anglatmaymiz? Bu zaminning egisi kim? Bu coğrafiyalik o'rin kimga tava? Bu yerda kim turadi, kim yashaydi? Sizlar bu nuqta ustida o'ylanib baqdinglarmi? Bosniya xalqining ozod bo'lishdan burunqi ko'rinishidan biz nima uchun ibrat olmaymiz? Bosniya xalqi xato atalgan, xato qilingan nomini o'zgartib Bosniya xalqiga mustaqillik deb inqilob qilingan. Dunyoga anglatgandan keyin Bosniya xalqi Bosniya davlati qurdi. Sizlar rahbar bo'lg'uchilar nima uchun bu Sharqiy Turkiston deb 70 yilning yaqida ahmoqan xato atalg'uning nomida ching turib olsizlar? Biz bu xato nomning dardini 70 yil tortdik. Bugünkü gün kelgende bu xata namның atılışı səbəbidən nurg'unlagan Uyg'urlarımızın ölüşüge ve kamerlarda yetişiga ve yaşlarımızın organlarının setilişiga, kızlarımızınki Xitay təcavüzlərinin mecburi xotunluqqa ilişiga, bundaq tragediyanın yüz berişige sebepçi bolvatqanlığımızı oylab baxdıqmı? Biz Uyghur milleti Biz Uyg'urga mustaqillik deyish haqliqku. Bu zaminning egisi biz Uyg'urgu. Bütün Türklermi biz Uyg'urlardan ayrilib Türkiye devleti qurgangu. Biz nima uchun Uyg'urga mustaqillik talab qilmaymiz? Sharqi Turkiston degan yolg'on ahmos quruq nomni tashlab Uyg'urga mustaqillik deyishimiz kerak emasmi? Bo'ldi, endi 70 yil yaqida Sharqi Turkiston deb oquz almagandikin, endi zaminning egisi bo'lgan biz Uyg'urlarning nomidan atab Uyg'urga mustaqillik deb dunyoga anglitishimiz kerak. Hali ham Bosniya xalqidan ibrat elib, ularning tutgan yo'lini o'rganishimizni umid qilaman. Hurmatli rahbarlar va siyosatchilar, bu mesele biz Uyg'urlarning taqdiri bilan munosabatlik bo'lg'achqa men bu yozmani yezib sizlarga anglatmoqchi bo'ldim. Sizlar ham men hammamiz bir Uyg'ur. Uyg'urimizning taqdirini birinchi o'rinda qo'yishimiz kerak. Alloh hammangizdan rozi bo'lsin. Uyg'urga mustaqillik deyish haqliq deb qarayman. 2020 yil 6-oyning 11-kuni